Assalomu alaykum. Professor Xidir Nazarulloh Qulovning Andijonda bir guruh yollangan shallaqi erkak va ayollar tomonidan hujumga tutgani haqida xabarlar chiqdi, videolar tarqaldi. Hali ro'yxatdan o'tmagan partiya o'ziga a'zolar imzosini yig'ish uchun viloyatlarga safarini Andijondan boshlagan ekan. Partiya faollari Xidir Nazarulloh Qulov boshchiligida Andijonning bosh maydonida o'zlariga savollar bilan murojaat qilgan aholini qabul qilayotgan. Bir pasta qayoqdandir 4ta 5ta ayollar va 3-4ta yosh yigitlar paydo bo'lishib, professor Alloh qulubni savollarga tuta boshlarsa, savollar bir-biridan g'alati edi. Masalan, ayollardan biri Alloh qulubga qarab, siz ham korrupsionermisiz? Agar korrupsioner bo'lmasangiz, buni bizga ishontiring dedi. Toshkentda 10ta uyingiz bor ekan deyishdi. Qizig'i shundaki, to'plangan olomon faqat savollar berishdi, domlaning javoblarini esa shovqin-suron qilib eshitishmadi deyarli. Tadbir boshlanganiga bir soat ham bo'lmasdan yig'ilganlar orasida yangi partiya faollarini qo'rqitish maqsadida to'plangan g'alamis va provokatorlar borligi ma'lum bo'ldi. Janjal kuchaya boshladi va birdaniga Bu professor Xidir Nazarulloh Qulovga qilingan birinchi hujum emas edi. Avvalgi yillarda ham domla o'z partiyasini ro'yxatdan o'tkazish uchun harakat boshlaganida hukumat u kishiga qarshi o'sha shallaq ayollar va erkaklarni tashlagandi. Professor Xidir Nazarulloh Qulovning yangi muxolifat partiya tuzish yo'lidagi harakatlariga hukumat ana shunday sharmandali va xunuk yo'llar bilan kurashib kelyapti. Nima uchun hukumat deyapman? Chunki mana shu rasmda ko'rib turganingiz shallaqi va betayin kimsalar yangi partiya tuzayotganlarga hujum qilishayotganda jamoat tartibini saqlashi kerak bo'lgan ichki ishlar xodimlari indamasdan tomoshabin bo'lib turishdi. Agar bu ishning boshida hukumat turmaganida militsiya xodimlari tadbirda bezorilik qilganlarni qo'llarini qayirib olib ketishgan va partiya faollariga ishlashlari uchun sharoit yaratib berishgan bo'lardi. Ochig'ini aytaman, men hech qaysi partiyaning tarafdori emasman. Professor Xidir Nazarulloh Qulov domla bilan yaxshi tanishmiz. U kishining tarafdorlari ham menga chiqishib, domla partiya tuzish harakatini yana boshladi, negativ dasturida odamlarni da'vat qiling deyishganida men ularga uzrimni aytgandim. Men dasturimda partiyaga da'vat qilmayman degandim. Lekin qalban men domla tomondaman. U kishining yangi partiya tuzish harakatlariga xayrixohman. Partiyalar ko'p bo'lish kerak. Partiyalar bir-biriga muxolif bo'lish kerak. Partiyalar hukumatning ko'rsatmasi bilan tuzilmasligi kerak. Partiya rahbarlari prezident hukumat boshlig'i oldida qaltirab titrab turmasligi kerak. O'zbekistonda afsuski mavjud partiyalar uyqudagi malika rolini o'ynayapti xolos.
Ro'yxatdan o'tib, xalqning puliga kun ko'rib yotgan partiyalarning birortasi xalq uchun qayg'urmaydi. Masalan, Adolat partiyasi. Shunaqa partiya borligini bilasizmi? Shu partiya adolatsizliklarga barham berish uchun nimalar qilyapti? Jimjitlik. Yoki aytaylik, ekologiya partiyasi. Shu partiya respublika bo'ylab kesilayotgan daraxtlarga e'tibor beryapti. Mamlakatimizning ekologiyasi uchun qayg'uryaptimi? Yana jimjitlik. Boshqa partiyalarda ham shu ahvol. Oliy majlisda o'tirib olib qarsak chalishi bilan ovvora bu partiyalar. Ularning mushugini hech kim pish demaydi. Demak, hukumatga ana shunday partiyalar kerak. Professor Allaqulov partiya tuzaman deb harakatni boshlaganidan bosh tashvishdan chiqmaydi. Hukumat va uning idoralari bu kishini imkon qadar qiynashga, hayotdan to'ydirishga harakat qilib keldi. Oqibati nima bo'ldi? Oqibati kutilganidek bo'ldi. Ya'ni odamlar muxolif partiya tuzaman degan domlaga ko'proq ishonishni, ergashishni boshladi. Kunigacha Andijonda domlaga sapchiyotgan bir to'da olomonni ko'rib, xayolimdan shunday gaplar kechdi. Siz hali ro'yxatdan o'tish jarayonidagi Haqiqat, Taraqqiyot va Birdamlik demokratik partiyasi lideriga korrupsionerlar emasligingizda bizni ishontiring, deyapsiz. Mana shu gapingizni nega Andijonning hokimiga, prokuroriga, deputatlarga aytmaysiz? Andijon shahrining avvalgi hokimi Bahrom Haydarovni korrupsion harakatlari haqida ko'rsatuvlar qilganimizda bizga toshom otdingiz. Bunaqa hokimni endi topdik, ovozingni o'chir dedingiz. Keyin nima bo'ldi? Bahrom Haydarov o'tgan yili korrupsionerlik uchun qamalib ketdi. Sizlar hali ro'yxatdan o'tmagan partiyani dasturi haqida so'rayapsiz. Shu paytga qadar Andijondan chiqqan birorta deputatdan so'raganmisiz? Xo'sh, qani sen dasturing? Nega seni saylashimiz kerak bizni? So'rab bo'psiz. Birorta hokim va birorta deputat sizni odam o'rnida ko'rmaydi. Qahraton qishdan arang chiqdingiz. Birortangiz kecha domlaga qarab shang'illaganlar, sakraganlar. Birortangiz nega hokimiyat, hukumat bizni o'z holimizga tashlab qo'ydi deb hokimiyatni oldiga, prokurorni oldiga borib o'sha yoqasidan oldingizmi shular? Yo'q, chunki siz qo'rqoqsiz. Och qonnim, tinch qulog'im deysiz. Yana savol sizga. Yaqinda prezident saylovi bo'ladi. Saylovga 3 nafar odamning rasmini ko'rsatishib, nomzodlar shu deyishdi. Sizlar o'sha kuni kecha men yangi partiya tuzaman degan odamni do'pposlayotganlar, birortangiz maydonga chiqib, "Ay insonlar, o'zbekistonliklar, bu nomzodlar kim o'zi? Nega bizlarga bularni tiqishtirishyapti? Kim taniydi bularni?" deya oldingizmi? Yo'q. Miq etmadingiz. Siz hali 9 iyul kuni saylovga borib, peshinamizga bitgan shu ekan deb o'sha hamma tanigan nomzodga indamay ovoz berib kelaverasiz. Yana bir marta aytaman, men hech qaysi partiyaning tarafdori emasman. Birorta harakat yoki partiyaning targ'ibotini qilmadim shu paytgacha. Lekin kuni kecha Andijondagi provokatsiyani ko'rib, jim turgim kelmadi. Ko'p partiyaviylik bu har qanday davlatning taraqqiyoti uchun xizmat qiladi. Turli partiyalar aholining turli qatlamlardagi ovozlarini olib, uni hukumatga eshittiradi. Muhokamalarga qo'yadi. Bugun O'zbekistonda 5ta emas, 7-8ta emas, 10ta siyosiy partiya faoliyat ko'rsatishi kerak. Ularning o'rtasida raqobat bo'lishi kerak, ana shundagina insonlarning hayot sharoiti o'zgaradi. Hukumatning ko'rsatmasi va qo'li bilan tuzilgan partiyalarga ehtiyoj qolmaydi. Professor Xidirnazar Allaqulov tuzayotgan yangi siyosiy partiyaga joylarda yollangan guruhlarning hujumi ijtimoiy tarmoqlarni ham larzaga soldi. Tarmoqda Andijonda professor va uning guruhiga tashlangan kishilarning rasmlari tarqalib ketdi. Juda ko'pchilik hujum qilganlarni vatan xoinlari deb atadi. Jamshid Muslimov yozadi. Xidirnazar Allaqulovga uyushtirilgan provokatsiyalar aslida butun jamiyatga qarshi qilingan provokatsiyadir. Provokatorlar yetkazmoqchi bo'lgan müjda, O'zbekistonda bironta mustaqil partiya bo'lmaydi. Agar u müjda amalga oshsa, bundan hamma yutqizadi. Birinchi o'rinda xalq va davlat. Bu respublika mohiyatining tamoman tugashi, o'rniga karikatura banan respublikasi o'rnatilishi degani. Allaqulov esa endi yutqazmaydi, chunki u imkonicha va undan ortiq ishni bajaryapti. Shuning o'zi uning shaxsiy g'alabasi. Biz O'zbekiston xalqi esa mag'lubiyat yoqasidamiz. Bu mag'lubiyat keyingi avlodlarni ham botqoqqa tiqadi. Sardor Salim yozadi.
Biz Xidir Nazar Allaqulov atrofida bo'layotgan jirkanch provokatsiyalarni qoralaymiz. Har kim o'z siyosiy tafakkuridan kelib chiqib, jamiyat hayotiga doir qarashlarini yakka yoki uyushgan holda tayziq va tahakkumsiz foydalanishi siyosiy qarorlarga ta'sir qila olishi huquqiga ega. O'zbekiston hech kimga ota meros tushmagan. O'zbekistonda bir xovuch odamning emas, butun millatning haqqi va ulushi bor. Aliyeva Oydiniso posti. Andijonliklar, sizlarning ham peshonangiz yaltirasin. Arqadog'ini ashqal-dashqal bilan uyga kuzatib qo'yinglar. Men bilaman, sharmandalik yomon narsa, janob prezident sizga ham o'sha gap. Arqadog' sizni abonchilari bilan nafaqat O'zbekistonga, xalqaro tashkilotlar oldida ham sharmanda qildi. Bu degani endi Jahon banki ham, Yevropa taraqqiyot banki ham qarz berishni paysalga soladi. Zarifboy Ibadullayev, tuballikning tubi. Kecha Andijonda professor Xidir Nazar Allaqulovga nisbatan qilingan sharmandali tajovuzni mutlaq qoralayman. Aybdorlar qonun oldida javob berish kerak. O'ylaymanki, Bosh prokuratura va Ichki ishlar vazirligi bu xunrezlikka chek qo'yadi va aybdorlarni jazolaydi. Dunyoga O'zbekistonni sharmanda qilmang. Ilm ahlini xor qilayotgan bu xalqni boshi musibatdan chiqmaydi. Isomiddin Po'latov yozadi. O'sha gap. Bu davlat bir keksa yuragi yonayotgan odamniki shuncha izza qilayotgan, undan qo'rqayotgan ekan, bu maydonga yoshlar hali veri chiqmaydi. Siyosat maydonimiz huvullab qolaveradi. Xalq tepadan qo'rqishda davom etaveradi. Nafaqat Allaqulovni, balki boshqalarni ham ochiq maydonga chiqishiga yo'l berish kerak. Davlatga, konstitutsiyaviy tuzumga qarshi harakat qilsa, bu oshkor va ishonchli tarzda ochiqlanishi lozim. Bo'lmasa yosh bolaning o'yinini tezroq to'xtatish shart. Insonlar qotib ketdi. Uni muxolif deb tan olamizmi, yo'qmi? U muxolif bo'lib ulgurdi. Allaqulovni tinch qo'ying. Tinib tinchimas professor Xidir Nazar Allaqulov Andijondan qochib ketmadi. U o'zining komandasi bilan 21 may kuni o'z va'da qilgandek Andijon shahridagi istirohat bog'ida yangi partiyasi uchun imzolar yig'ishni davom ettirdi. Bu safar abuncha ayollar, shallaq erkaklar ko'rinishmadi. Domlaning kayfiyati ham ancha yaxshi ko'rinardi. U kishi kechagi hujum qilganlarni biz kechirdik, xalqimizning erkinliklarini ko'taramiz dedi. Alisher Navoiy bog'ida bugun 21 imzo yig'ish jarayonlari boshlandi mana. Haqiqat, taraqqiyot va birdamlik demokratiya partiyasi. Domla gapiring. Ha. Bugun 21 may yakshanba dam olish kuni, lekin mana Andijonning mana shunday mehnatkash fidoyi mard insonlari dam olish kuniga qaramasdan kelib, mana shu partiyaga birlashamiz, birmush bo'lamiz, yurtimizni obod qilamiz biz ham. Biz ham bir hech kimdan, hech bir mamlakatdan kam bo'lmagan hayotga erishamiz, erkin bo'lamiz, ozod bo'lamiz. Avlodlarimizni mana shu kelajakda keladigan, bizdan keyin keladigan avlodlarimizga shunday adolatli, erkin, farovon jamiyatni quramiz va qoldiramiz deb mana. Akalarim 80 yoshdan o'tgan ekan kecha. Qancha bizni turib, ham duo, ham qo'llab, ham qalban, ham jismonan himoya qilib turdilar. Rahmat. Endi mana shu taraqqiyot jarayonida u tabiiy kechagiday. U biz xafa emasmiz. Unaqa holatlar bo'lib turadi. To hammamiz tushunganimizcha fikrlar to'qnash keladi ayrim vaqtda. Endi insonni hali qoni qizib qoldirar, unaqa erkinlik bo'ladi. Biz erkinliklarni ko'taramiz. Maydonga chiqqandan keyin erkinlikni ham ko'tarish kerak. Bu siyosat maydonida doim tosh otiladi. Agar g'oyalar amalga oshib, hamma undan bahramand bo'lsa, ana undan keyin yaxshi gaplar. Biz maydonga chiqqanimizda hamma og'ir toshlarni meydida sekin-sekin. Qani aka? Domla, siz to'g'ri gapirdingiz, rahmat sizga. Mana
İşimiz devam ettiremiz. Elbette, elbette, elbette. Biz çünkü keçe, aha. Çünkü biz motor işini yaptık bu. Kanunu işini yaptık. Özümüz, hakkımız, hukukumuz o işini yaptık. Kanunu hakkını, ülkemiz yok. Biz keçeki ülkelerimiz, sinirlerimiz diye mi düşünemiz? Emin miyiz? O ülkelerimin vakti geldi düşünüyordu o sinirlerimi. Ve o şimdi biraz keçirak düşündük biz. Değildi. Biz ne vazifemiz? O şey keçirak düşünüyordu kendilerini hem. O şey düşünüş yoluyla boşlaş. Şunun için biz Andijon ahliden, kalka ahalisiden daim minnettarımız. Benim ustazlarım şiirli. Bana şu fen doktorları, profesörler, ben hazır Şahrıhan'da gittim bana çıkayetkenimizden. Tabi siz gittin mi? 50 yaşlı. Aynı kadar gelişken şuna kadar insan. Fen doktorluğunu yoklayıp ermedim. Bana şu halk hocalığının üstüne filialini direktörü bulgen ilk. Ben şu 2 metreli şuna kadar suksurlar hazır benim. Ben şu kız aldım ki gel indi. Bana şu 78 yıllar Andijon'un cemali timsalını her sabır kız aldım da duradı. Ondaki medeniyet, mayınlık, biz bir şuna kadar nakış oletler bugün de indim yani. Şu cezalası gerekti gelimde o zayıf başka zamanda. Kırıp borsam şuna kadar güzel gelişken prokuror bunda beni yaşmadı. Kadar nezer dedi. Başını götür bilemez o. O kimlerle gene. Hemesini cezasını veremem dedi. Biz gidiralüzde turarırdık. O şehirde bir ekke şok yigitler. Kızlar kovdu bizi. Yapırın yapırın bana kılın. Bu da yok çağırıyorum. Yapırın yapırın bunu anlatmak. Hem de yavuz veriyorsunuz. Yoshlar, shunaqasi namozlar. Yoshlar aktiv, aktiv. Aktiv yoshlar mana. Qo'yib olar, bilmaylar. O'zbekiston kelajagi uchun efal qilmang. Rahmat. Ashrafjon aka, mana joylari jannatdan bo'lsin. Ko'plab mening ustozlarim ben şu Andijon'dan ben talim alıp başladım. Şunun için ben bana Piyambozer'de yaşayan ben. Üyürde o vakta binalar Paksa'dan idi. Lelinsk derdi. Halk Ocağı'nın gelişinin filiali eski Ablas Balkomlu binasını verildi de ki Gidralüz'den bina kurdu. Şunun için bu halk Beşik'teki herzentlerini hem siz deydi de ben keleyetken de emeydim. Memleketimizin barça köşeleri de, vilayetleri de ki halkımız kançeler bağrı keng. Lekin her bir vilayetine özüge has cihetler var. Meydim. Benim de maneviyetli hatta parzantlar diyem siz deydi. Ama biz yine eydim. Geçeki de ülkelerimiz, sinirlerimizden biz asla kapayamaz mıyız? Ulan vakti geledi düşünüp oladı. Biz de siz oluklarını vazifemsiz, bana şu yigitlerge dua kılıp kızlarge doğru yolunu kursatıp onlarge medet veriş. Ahmet. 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 Andijon viloyati, Andijon shahri. Alisher Navoiy bog'ida mana befarqmas, xalqimiz imzo berib ketyapti mana.